24-chi trek. Asal bilan og'riganda yangi issiq qon ichishni buyurishadi. Qon doim asqotadi. Qaltis kasallik. Qaynoq tutab turgan shirin quyuq qonni yala ichinga kirsin. Tashnakom ruhlar. Oh, qanchalar ochiqdi. U David Bern oshxonasiga kirdi. Saranjom sarishta joy. Sohibi ezma churruk emas. Ba'zan o'z yonidan siylab ham turadi. Har kabisa yilida 4 yilda bir marta. Bir kuni chekimni naqd pulga almashtirib bergan. Bunaqa vaqtda nima olsam ekan? U soatini chiqardi. Qani, bir aqllashaylik-chi. Pivo bilan zanjabilli limonadmikin? Salom Blum. Salomlashdi burchakda o'tirgan Flin uzun burun. Salom Flin. Ishlar qalay? Juda soz. Nima olsam ekan? Menga burgund vinosi, yana nima olsam? Tokchalarda sardin mayda baliqlar og'zingni suvini keltiradi. Sen ich olaymi? Vetchinker va o'g'illari xantal va non bilan birga. Pashtet. Asliy pashtetlarsiz uyda qanday yashaysiz? Ola, ahmoqona reklama. Yana naqd taziyalarning ostida berishibdi. Ko'nglingni g'ash qiladi. Dignam pashteti. Odamxo'rlar uchun gurunch va limon bilan birga. Oq tanli din da'vatchilarini yeyishmaydi. Bag'oyat shur. Haddan ortiq tuzlangan xinzir go'shtiday. Nazarimda qabila boshlig'iga yaxshi joylardan ajratilsa kerak. Juda ko'p mashq qilganlardan go'shtlari biroz qotib qolgan. Atrofda butun xotin-qarich to'plangan, nima bo'larkin deb qarab turishibdi. Bo'lgan ekan zanji podshosi, xo'rak ekan padar jussosi. Ular bilan hayot misol jannat. Hammasi aralash qurilash. Tog'ay bo'yin, ichakchavoq va qorin-porin hammasi uyilib maydalab chopilgan. Sirli manzara. Go'sht bo'lsa toping-chi? Kosher. Parhez. Sut bilan go'shtni qo'shib yeb bo'lmas. Hozir buni gigiyena deyishadi. Yom Kipur ro'zasi ko'klamda ichki a'zolarni tozalash. Urush hamda tinchlik allakimning hazmi taomiga bog'liq. Dinlar. Mavlud ayyomiga g'ulg'ul tovuqlar hamda g'ozlar. Go'daklarni nobud aylash. Ye, ich, xurram bo'l. Keyin vrach qabuliga ketma-ket. Kallalar bog'langan, pishloq o'zidan boshqa hamma narsani hazm qiladi. Suving qoshdi, pishloq bo'lding. Pishloqli sendvich bormi? Bor janob. Agar bo'lsa, zaytun mevasi ham chakki emas. Italiyadan olib kelingan bo'lsa, yana ham yaxshiroq. Qadaq to'la burgund sharobi bilan birga xo'p ketadi. Yog'day joylashadi. Tom Kernan juda boplab tayyorlaydi. Salatga doim toza zaytun yog'ini soladi. Bodringday diring-diring. Yaxshi bo'lsin deb tirishadi. Milli menga to'qmoqlab pishirilgan lahm go'shtini petrushka yaprog'i solib berdi. Kichkina bir bosh piyoz qo'shib qo'yilsa yana soz. Xudo taomni, shayton pazandalarni yaratdi. Shaytoncha qisqichbaqa. Rafiqangiz tuzukmi? Rahmat, tuzuk. Xo'p, sirli sendvich bo'lda. Sizda gorgonzol bormi? Bor, ser. Uzun burun o'z sharobini tortishdan to'xtamasdi. Keyingi vaqtlarda ham qo'shiq aytyaptimi? Faqat uning lablariga qarasam bo'ldi. O'z quloqiga o'zi xushtak chalsa chakkimas. Sharpang quloqqa juda yarashadi. Ot quloq. Muzika. Kinzir apelsinning farqiga borganday, bu ham muzikaning farqiga boradi. Lekin bir ta'riflab o'tsak, o'rni bor. Ziyon bo'lmas. Tekin arzon reklama. Targ'ibot. Mana shu oyda u katta konsert safariga chiqadi. Balki quloqingizga chalingandir. Yo'q, eshitmadim. Lekin juda soz bo'libdi bu. A, kim tashkil qilyapti? Taom keltirildi.
Qancha bo'ladi? 7 pens, ser. Tashakkur, ser. Mr. Bloom o'z sendvichini mayda bo'laklarga bo'ldi. Yoz kuni. Ularning suyuq holvaytar usulidan ko'ra shu tuzuk. U bir nima yutdi-yu o'zini tetik tutdi. Xantal beraymi, ser? Mayli, rahmat. U har bir taom luqmasi ustiga xantal tomchisini joyladi. O'zini tetik tutdi. Aha, ana tayyor. Bosh ham shipga yetdi. Kim uyushtiryapti deysizmi? Deb qaytarib so'radi Bloom. Bilasizmi, pay bo'yicha qilishyapti. Foyda xarajatlarini o'rtada teng ko'tarishadi. Endi esimga tushdi. Dedi uzun burun cho'ntagiga tiqqan qo'li bilan chovini qashib. Xax, kim menga aytdi ya buni? Akincha, bu anavi Buyan Boylan degan bilan bog'liqmi? Xantal jazillatdimi, Mr. Bloomning yuragi bir orziqib tushdi. Yomon gursillab urdi. U boshini ko'tarib, devor soatning sariq mili o'ziga g'ash tikilib turganini ko'rdi. 2. Qovoqxonalarda soat 5 daqiqa oldinda bo'ladi. Vaqt o'tayapti. Soat tiqillayapti. 2. Hali emas. Uning ko'ksida nimadir alamangiz ko'tarildi. Keyin to'kildi. Keyin yana hasratli ko'tarildi. Yuragi siqilgandan siqildi. Sharob. U og'zida orombaxsh mayning ta'mini tuydi. Uni qult etib yutishga o'zini majbur qildi-da, stakanni sekin ehtiyotlik bilan qo'ydi. Shunday, dedi u. Haqiqatan ham u tashkilotchi. Hech kisi yo'q. Buning kallasi ishlamaydi. Uzun burun mishig'ini tortib, tinmay qashinardi. Ovqat yeb to'ygan burga. Menga Jack Mooney boksyorlar musobaqasida momay pul tushirganini aytdi. Esingizdami? Mayler Keo anov askar yigitni boplagan edi. Bo'yicha u Karlou grafligida xufiya saqlab turgan ekan. Buni menga o'zi aytdi. Xudo haqqi. Xoyna-xoy, uning burni uchida ilinib turgan tomchi to'g'ri stakanga tushmas deyman. Yo'q, orqaga tortdi. Bir oycha ushlab turgan. Bildingizmi? To o'yin boshlanguncha. Bir oy o'rdakning tuxumini xomligicha yutishga majbur qilgan. Bir qultum ichkilik bermagan. Buni qarang-a, zolimni, a? Xo'sh, bu yaningiz juda qirriq odam. Xudo haqqi. Tek to'siqning ortidagi eshikdan ko'ylagining yenglarini qayirgan Dave Byorn og'zini qog'oz bilan artarta chiqib keldi. Qip-qizil go'sht. Uning nima desak ekan? Qandaydir yuzida quvonch tabassumi o'ynardi. Yelim bo'lib ketay. Qorin to'q, kayf cho'g' va burningdan tutun chiqib turibdi, deb qarshi oldi uni Flin. Oltin kubokka ganak qanday bo'ladi? Bizga aytib bera olmaysizmi? Men bu bilan shug'ullanmayman, Mr. Flin, deb javob berdi Dave Byorn. Hech qachon chaqa ham tikkan emasman. To'g'ri qilasiz, dedi Flin uzun burun. Mr. Bloom oyoq kidan qilib turgan ko'k mog'orli pishloq hamda alo navli undan tayyorlangan yangi non bilan sendvich bo'laklarini og'ziga solarkan, xantalning achchiq jazillatishi xush yoqib, aftini burishtirardi. Sharob ham andak kuydirib unga yengillik bag'ishlardi. Ammo og'zini burishtirmasdi. Bunday havoda sovuq bo'lmasa, yaxshi navlar xush keladi. Osuda yaxshi joy. Tek turib yeb ichishga ham chiroyli joy qilingan. Ko'zingni quvontiradi. Aylana egma chiziqlari ham ma'qul. O'lsam ham bu ish bilan shug'ullanmasdim, gapini davom etkizdi Dave Byorn. Bu ot jonivorlar dunyoda neni odamlarni xonavayron qilmadi. Qovoqxonachining o'ziga yarasha tikadigani bor. Sharob, pivo va o'tkir ichkiliklarni qo'yib sotishga patent olgan. O'nchisi yutuq, so'l esa yutqiziq. Rost aytasiz, tasdiqladi uzun burun.
Agar oldindan kelishilgan bo'lsa boshqa gap. Halol sportni endi topish qiyin. Ba'zan Lenyakan to'g'ri ganaklarni aytib turadi. Bugun tojga qo'yishni maslahat beryapti. Old ot Lord Howard de Oldenning Epsomda yutgan oti Muscat ekan. Jockey Morna Cannon emish. 2 hafta burun agar Saint Amantaga qo'yganimda 7 barobar yutuq chiqardi. Nahotki, dedi Dave Byorn. U deraza tomonga o'tib, hisob daftarini olib varaqlay boshladi. Xudo ursin, yutardim, derdi uzun burun pishillab. Juda antiqot. Saint Fruskendan kelgan egasi Rothschild. Chaqmoq chaqib turganda yutdi, qulog'ini bog'lab qo'yishdi. Moviy kamzul va sariq kartuz. Shunda jin urdimi, devday bo'lib, Ben Dollard o'zining Jon O'Gonti bilan kelib qolsa bo'ladimi? U meni qaytardi. Nest bo'ldi. Boshini noumid chaqib, u stakanidan xopladi va barmoqlari bilan uni taraqlatib chertdi. Nest bo'ldi, takrorladi u og'ir xo'rsinib. Mr. Bloom o'rnidan qo'zg'aldi. Kavshanarkan xo'rsingan kallaga boqdi. Xudoning borib turgan tentagi. Lenihan qaysi otga tikkanini aytaymi? U allaqachon bilgan. Yaxshisi esidan chiqarsin. Yana borsa battar yutqizadi. Tentakda pul turmaydi. Yana burnining tomchisi osildi. Xotinlarni bu suv tomchilagan burun bilan qanday o'parkin? Ehtimol bu xotinlarga yoqar. Soqoling tikanakdek botsa yoqadi-ku. Itlarning tumshug'i doim xul. Shahar tamg'asi mehmonxonasida keksa Missis Riordanning kichkina iti bo'lardi. Itning qorni qachon qaramang quldirardi. Molli uni tizzasiga o'tkazib erkalardi. Oh, mening kuchukchaginam. May, non, xantal va hidlangan bemaza pishloq bilan qorishib, ularni allanechuk yumshatardi. O'tkir may. Unchalar ichkin kelmay turganda uning mazasini yaxshiroq his qilasan. Rost, vanna qilganim uchun shunday ta'sir bersa kerak. Mayli, hay, ozroq tanovul etdik. Keyin kech 6:00 yana davom ettiramiz. 6. Unda hammasi bo'ladi. Molli. May, mayin o't bo'lib tomirlarga yoyilardi. Menga shu narsa juda yetmay turgandi. Kayfiyatim tushib ketgandi. Uning to'q ko'zlari tokchalardagi tunuka idishlar ustida yugurardi. Chavaq baliqlar, qisqich baqalarning yiltiragan qisqich oyoqlari. Qanday g'aroyib ajoyib narsalarni ovqatga ishlatishmaydi. Chig'anoqlardan ichidagini ilgakchalar bilan chiqarib olishadi. Shilliq qurtlarni yig'ishadi. Daraxtlarning qurtlari-yu yelimlarini to'plashadi fransuzlar. Yeydi buni. Dengizga qarmoq xo'rak tashlab nimalarni ovlashmaydi. Ahmoq baliq ming yillardan beri ham saboq olmaydi. Agar oldindan xabardor bo'lmasang, duch kelgan narsani og'izga tiqaverish xavfli. Zaharli tar mevalar, do'lana, dumaloq narsa yoqimli bo'ladi doim. O'tkir rang xurkitadi. Bittasi boshqasini ogohlantiradi va hokazo. Avval itga berib ko'rish kerak. Hidi yoki ko'rinishi bilan o'ziga tortadi. Yo'ldan ozdiruvchi meva. Stakanchalarga solingan muskaymoq, qaymoq, tug'ma sezgi. Yana o'sha apelsin zorlar. Sun'iy sug'orish zarur. Bleb Troish trassi. Unda usritsalar nima bo'ladi? Juda xunigi, quyuq balg'amday. Iflos chig'anoqlar. Buning ustiga ochish juda qiyin. Kim o'ylab topgan ularni tanovul qilishni? Mag'zava suvlarda o'sishadi. Juda bemaza narsalarni yeydi. Shampan va Red Bank usritsalari. Fersni jumbushga keltiradi. Afrodi. U bugun ertalab Red Bankga bordi. Balki ustritsalar kerakmasdir. Iproq omlet balki to'shakda rosa tik emasdir unchalik. Iyunda nima qilsin? Na ustritsa va na R harflik. Lekin bunaqasini ham yaxshi ko'ruvchilar bor.
xushbo'y o'lja. Ko'chaga qo'yilgan quyon. Ikki quyonning ketidan quvgan. Xitoylar 100 yillik yumurtqani yeydi. Post ham allaqachon ko'karib ketgan. Bir tushlikka 30 xil taom. Alohida olganda hech birining zarari yo'q. Lekin balki aralashgach kim biladi? Zaharlanish g'oyasi aks etgan detektiv. Kim edi? Ha, chamasi Erzgerzog Leopold. Yo'q. U emas. Ha, u yoki bu anov Gapsburglardan bo'lgan Ottomidi. Qisqasi kim edi? U o'z boshidan tushgan qazoqni yeyish odatini chiqargan. Shahardagi eng arzon nonushta. Darvoqa, oq suyaklar va undan so'ng boshqalar modadan qolib ketmasligi uchun taqlid qilishadi. Milliy ham neft hamda un. Xamirni men ham yaxshi ko'raman. Ushlangan ustritsalarning yarmini yana qo'yib yuborishadi. Bozorda narxlarni tushirmasligi uchun. Arzon bo'lsa hech kim sotib olmaydi. O'ldiriq. O'zlarini go'yo ayon hayonlarday ko'rsatishadi. Ko'k qadaqlarga quyilgan Rainwein. Dabdabali ziyofat, bazm. Falonchi xonim. Bo'yniga upa sepilgan durlar o'zlarining qandayliklarini ko'rsatish uchun alohida taomlar buyurishadi. Bir hovuch no'xat va darvesh nafs tug'yonlarini yengish. Meni bilmoqchi bo'lsang, birga ovqatlan. Qirol bakra balig'i. Politsiya boshlig'iga ma'lum qilinishicha, qassob Kofiga Oli hazrat o'rmonlardan keltirilgan kiyik go'shti sotish huquqi berilgan. Paltosha unga yetkazib berib turishi lozim. Qirol arxivariusi oshxonasida ziyofatga taomlar qanday tayyorlanishini ko'rganman. Oq qalpoq kiygan shef oshpaz xuddi yahudiylar raviniga, domlasiga o'xshaydi. O'rdakning ustiga konyak qo'yib, keyin yoqib yuborishadi. Savoy karami. Nima yeganingni bilmoqchi bo'lsang, menyuga albatta qarash kerak. U yerda hammasi batafsil yozilgan. Agar barini aralash-quralash qilib yuborsang, yeb bo'lmaydi. O'z boshimdan o'tgan. Suyuq oshga Edwards g'olaklarini ag'darganman. G'ozlarni toza tentagini chiqarib, semirtirib boqishadi. Omarlarni tiriklay qaynatishadi. Qa, g'anku, g'ungbuqi, g'ovulni o'ziz. Men bashang otelda ofitsiant bo'lishga yo'q demasdim. Choychaqa deysizmi? Oqshom pardoz andozlari yarim yalang'och xonimlar. Mana shu ilon baliqning ta'mini bir ko'rsangizmikin? Miss Dyubeda. O, menmi? Ha, maylis. Ravshanku? U mayli deydi. Bu qochoq gugenotlar ism sharifi. Esimda, allaqanday Miss Dyubeda Kelinida yashagan edi. Dyudela bu fransuzchada. Ammo balig'ingiz o'sha qari Mikki Henlonning qachonlardir tutib kelganlardan pul desa o'zini tomdan tashlaydi. O'zi tutadi, o'zi tozalaydi, chek ko'rsatsangiz imzo chekishni shuncha paysalga soladi. Shuncha ohang jama qiladiki, xuddi shoh san'at asari yaratishi kerakday. Aha, g'irt to'nka. 50 ming sarmoyasi bor. O'lasanmi, kuyasanmi? Deraza oynasiga urilib, ikki pasha g'ong'illaydi. Dizillaydi, oynaga bosh urishadi. Mayning o'tli harorati hali hamon tanglayiga tam bag'ishlab turardi. May omborida burgund vinosini tayyorlashadi. Unga xuddi quyosh harorati ko'chganday. Menga og'izda teginib ketdi. Gapirganlari esimda. Mayin qo'l urib, hissiyotlarimni uyg'otib yubordi. Xo'llanganlarim eslanadi. Yaproqlari ulkan paparotlar tagiga berkinganlarimiz xovut qo'ltig'ida ko'rfas uxlaydi ostimizda. Osmon tiq etgan tovush yo'q. Osmon. Arslon boshida dengizning tusi qoramtir qizil. Dramlekda esa ko'kimtir. Sabon yoqda pistoqi.
suv osti chakalaklari, o'tlar ora gungur chiziqlar, cho'kmish shaharlar. Uning sochlari kamzulum uzra sochilib to'kilmishdi. Qo'limni uning ensasi ostiga qo'ydim. Archaguldagi qo'ng'izchalar qo'limni qitiqlardi. Oh, butun kiyimlarimni ezib yuborasan. Naqadar ajoyib. Uning ipakdek mayin muattar qo'li meni silar, erkalar, ko'zlari ko'zimga tinmay tikilardi. Jonu jahonimni unutib, uning ustiga engashdim. Lobar qaynoq lablari ochilib qoldi. Men ularni o'pdim. U og'zida chaynayotgan yalpizli pechenyeni ohista bilintirmay og'zimga soldi. Uning so'lagiga omuqda shirin nordon issiq g'olak og'zimni to'ldirdi. Rohat. Men uni yutdim. Rohat. Shunday yosh. U lablarini cho'chchaytirib lablarimga bosdi. Xuddi mayin isli rohat luqumday lablar shiralanib chippa yopishdi. Uning ko'zlari gulga o'xshar. U ko'zlarda istaklar yolqinlanar. Ol meni, ol deb mayillanardi. Narroqda mayda toshlar shuv to'kildi. U qimir etmadi. Taka, hech kim yo'q. Balantda Benhout rododendronlarida echki o'z uyida sakrab yurar, tuyoqlari bilan mayda toshlarni dumalatardi. Paparotning ulkan yaproqlari tagida hech kimning ko'ziga ko'rinmay, u qaynoq og'ushlarda qiyqirib kulardi. Uning ustida yotib o'zimni hech to'xtata olmay, telbavoriy bo'salar olardim. O'pardim ko'zlari, lablari tomir urib turgan oq bo'yinlarni. Nafis jun kimosida to'lib to'lqinlanib, tik ko'tarilgan ko'kragining to'xtovsiz yutoqib o'pardim. Tilim o't bo'lib yonar va uni sipalardi. U meni o'pardi. Men o'pichilar olardim. U endi butunlay taslim bo'lib sochlarimni to'zg'itib o'ynardi. Uni bo'salarga ko'mdim. Bo'salarga ko'mildim. Menman. Mana men o'shaman. Pashalar patirlar dizillardi. Blum ko'zlarini quyi soldi. Eman taxta to'siqqa yopishtirilgan qalin qog'ozdagi sassiz jimjima chiziqlarini kuzata boshladi. Go'zallik mana shu aylanada. Ilohalarning barkamol tarhlari. Venera, Yunona. Butun dunyo bu aylanalar oldida doim lol. Ularni kutubxona muzeyida doira sahnida ko'rish mumkin. Yalang'och ilohalar taom hazmiga xizmat qiladi. Kim qanday qaraydi, ularga baribir. Hamma ko'rsin deb qo'yilgan. Hech qachon og'iz ochishmaydi. Ayniqsa Flinga o'xshaganlarga. Misol uchun Molli Galateya bilan Pigmalionga o'xshagan bo'lganda-chi? Birinchi aytgan gapi nima bo'lardi? O, o'lishga mahkum zot. O'z o'rningni bil. Ilohlar bilan dasturxon uzra mangu hayot suvini ichmoq oltin idishlar ambroziya. Bu sizga arzon nonushtalar, qaynatilgan qo'y go'shti, sabzi va sholg'om bir shishagina pivo emas. Hayot sharbati. Tasavvur qil. Xuddi elektr quvvatini ichganday bo'lasan. Xudolar yemishi, Yunonaning shunday tengsiz latofatli tarhlari. O'lmas go'zallik. Biz esa ovqatimizni teshikka tiqamiz. Oldindagi kirish, orqadagi chiqish. Ovqat, oshqozon shiralari, qon, axlat, yer, ovqat. Bularsiz yasholmaymiz. Yoqilg'isiz parovozday bo'lib qolamiz. Ayollarda bu yo'q. Qarab ko'rish sira kallamga kelmabdi. Bugun qarayman. Xazinabon bilmaydi. Bir nimani tushirib yuborib, engashib qarayman. Ko'raychi, bormikin xonimda. Uning peshob maltachasidan bilinar bilinmas bir maqriq kelganday bo'ldi. Hojatga borsinmi, bormasinmi, u yoqqa borganda kirsinmi? Shaxtu basli erkak kabi u o'z stakanni to'la sipqorib bo'shatdi-da, chiqib ketdi. Ular odmi odamlarga ham beraveradilar.
erkakning qozig'iga intiladilar. Oshiq erkaklar bilan yotadilar. O'smir undan lazzat oladi. Tashqariga chiq. Uning qadam tovushlari tingach, Dave Byorne daftardan boshini ko'tarmay so'radi. Ha, bu tabiyaning o'zi nima? Sug'urta biznesda emasmi? Bu ishni tashlab yuborganiga ancha bo'lgan. Javob berdi Flynn uzun burun. Hozir Freemanda reklama agenti bo'lib ishlaydi. Uni ko'rib yuraman, dedi Dave Byorne. Nima boshiga biron tashvish tushganmi? Nima tashvish? Hayron bo'ldi Flynn uzun burun. Eshitganim yo'q. Nega unday deyapsiz? Negadir qora kiyinib olibdi? Nahotki? So'radi Flynn uzun burun. Eha, buni qarang. Rost aytasiz. Men undan uy ichlari tinchmi deb so'radim. Xudo ursin, gapingiz to'g'ri. Haqiqatan qora kiyingan. Men hech qachon bunaqa narsalarni surishtirmayman. Odamgarchilik bilan dedi Dave Byorne. Ayniqsa kishi bir baxtsizlikka uchragan bo'lsa, yarasini ortiqcha tirnab nima qilaman? Xotini emasligi aniq, dedi Flynn uzun burun. O'tgan kuni men uni Henry Streetda ko'rgandim. Irlandiya fermasi sut do'konidan chiqayotgan ekan. U yerda Jon Uais Nolanning xotini ishlaydi. Anuzot u yerdan xotiniga qaymoq olib ketayotgan ekan. Xotini qurg'ur juda lobarda, sizga aytsam. Ko'kraklari bo'liq qushcha. U demak, Freemanda xizmat qiladimi? Dedi Dave Byorne. Flynn uzun burun lablarini ma'nodor qisdi. U tushirgan e'lonlarning pulidan nonushtaga qaymoq yeb bo'lmaydi. Buni hammaga aytishingiz mumkin? Bunisi qanday bo'ldi? So'radi Dave Byorne daftarini qo'yib, unga yaqinroq keldi. Flynn uzun burun havoda barmoqlarini ko'z bo'yamachiday o'ynatdi. Keyin ko'zini qisib qo'ydi. U yashirin to'dagi a'zo, shipshidi u. Siz buni jiddiy aytyapsizmi? So'radi Dave Byorne. Jiddiy bo'lganda qandoq? Dedi Flynn uzun burun. Qadimiy, erkin va tan olingan birodarlar. Juda o'rnakli a'zo. Yorug'lik, hayot va muhabbat. Ha, ana shundoq. Uni juda ham qo'llab-qo'ltiqlashadi. Menga buni bittasi, kimligini bilishingiz shart emas, aytib beruvdi. Lekin bu aniqmi? O, birodarlar zo'r uyushgan. Dedi Flynn uzun burun. Boshingizga bir ish tushsa, hech qachon yolg'iz qoldirishmaydi. Men bir yigitni bilaman. Ularga qo'shilmoqchi bo'ludi. Faqat ularga kirish juda qiyin. Misol uchun, xotinlarni yaqiniga ham yo'latishmaydi. Xudo haqqi, juda to'g'ri qilishadi. Dave Byorne bir-birakay ham jilmayib, ham esnab boshliq qiladi. Bir kuni bir xotin ularning nima bilan shug'ullanishlarini bilish uchun katta soat ichiga berkinib olgan ekan, dedi Flynn uzun burun. Lekin meni tug'may onam o'lsin, ular sezib qolishibdi va shu zahoti guruh kattasi oldiga tiz cho'ktirib qasam ichirishibdi. Hech kimga aytishmaysan deb. O'sha xotin Saint-Leger Donny Ryle urug'idan ekan. Shirin xomuzadan keyin ko'ziga qalqib yosh chiqqan Dave Byorne uncha ishonqiramay dedi. Lekin baribir bu aniq emasdi. U juda kamtarin, odob, ikromli kishi. Bu yerga u tez-tez kelib turadi. Biroq marta ham odob doirasidan chiqqanini ko'rgan emasman. Bilasiz-ku? Uni mas bo'lib ichishga majbur qiladigan azamatning o'zi yo'q. Qat'iyat bilan tasdiqladi Flynn uzun burun. Ishkal chiqishini sezish bilan g'oyib bo'ladi. Soatiga qarab qo'yganini payqadingizmi? Ha, siz unda yo'q edingiz. Uni birga ichaylik deb chaqirsangiz, avvalo soatini chiqarib qaraydi. Vaqtga qarab nima ichishini belgilaydi. Doim shunday qiladi. Xudo ursin agar. Ba'zan shunaqa odamlar bo'ladi, dedi Dave Byorne. Ammo u hamiyatli odam. Gapning poskallasi shu. Yomon yigit emas. Unga qo'shildi yana uzun burun burnini tortib.
to'g'ri kelib qolsa, hamyonidan ham chiqarib beradi. Eshovga yarasha to'shovi. Shak shubhasiz, bulumning yaxshi tomonlari ham bor. Lekin bir narsa borki, o'la qolsa ham uni qilmaydi. Uning qo'li pivo stakan oldida xuddi imzo chekkandek bir harakat qildi. Bilaman, dedi Dave Byorn. Hech qachon oqni qora demaydi, dedi uzun burun.